Bosing. Avvalambor assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana xudo xolasa bugun natural sonlar degan mavzuyimizni boshlaymiz. Ichida kasr sonlarni ham o'tamiz. Tayyormisizlar? Yaxshi. Hop, doskaga qaranglar. Birinchi o'tadigan narsamiz natural sonlar. Natural sonlar o'zi nima desa, natural sonlar bu sanoqda ishlatiladigan sonlar deyiladi. Kim agar o'tgan darslarda esdan chiqqan bo'lsa, yozib qo'yamiz. Natural sonlar bu sanoqda ishlatiladigan Yashin to'polon hamma o'ynagan. Nechadan boshlab sanaysizlar? Birdan boshlab sanaysizlar, to'g'rimi? Demak, natural sonlar ham birdan boshlanadi. Ertaga men so'raganimda menga 0 dan boshlanadi desalaring, birdan boshlanadi deb aytasizlar deyman. Tushunlangmi? Demak, natural sonlar nechadan boshlanadi desa, 1 dan boshlanadi. Nechigacha sanaysizlar? 100 gacha. Kimdir? 50 gacha. Kimdir? Farqi yo'q, to'g'rimi? Kim qancha kelishguncha. To'g'rimi? Demak, u yog'i chegaralanmagani uchun plus cheksizlikkacha deymiz. Kim tushunmadi? Natural sonlar desam, hamma eslab qola oladimi meni? Ha? Tushundingmi? Endi natural sonlardan keyin ikkinchi o'rganadigan narsamiz bu butun sonlar hisoblanadi. Butun sonlar o'zi nima? Birinchi yozib olamiz. Butun sonlar. Butun bo'lish kerak deyapti o'zi. Tabiiy aytayapti. Butun bo'lish kerak deyapti. Natural sonlarda natural, ya'ni jonli, ya'ni ishlatiladigan demoqchi. Tushunyapsizlarmi? Ha, sanoqda bo'ladigan son. Butun bo'lsa, faqat butun bo'lsa bo'ldi. Yonida masalan bir butun nimadir bo'lish shart emas deyapti. To'liq o'zi butun bo'lsin. Plus bo'lsa ham butun plus bo'lsin, minus bo'lsa ham butun minus bo'lsin deyapti. To'g'rimi? Demak, bu qanday sonlar desa, barcha natural sonlar, eslab qo'yinglar, butun sonlar nima desa, barcha natural sonlar ularga qarama-qarshi ishorali sonlar hamda 0 kiradi. Kim tushunmadi? Demak, barcha natural sonlar degani barcha plyusda bo'lgan sonlar. 1, 2, 3, 4, 5 va hokazo 100, 1000, 10.000. Unga qarama-qarshi ishorali son degani 1 ga masalan qarama-qarshisi -1. Tushundingmi? 10 ga -10, 100 ga -100, 10.000 ga -100.000 va hokazo minus cheksizgacha ekan. Yana o'rtada nima ham bor deyapti? 0 ham bor deyapti. Tushundingmi? Demak, buni oralig'i qanaqa bo'ladi desa, bu minus cheksizlikdan plus cheksizlikkacha bo'lgan ichidagi barcha butun qismlarni oladigan sonlar hisoblanar ekan. Tushundingmi? Savol bormi? Bahriddin? Yo'q savol. Demak, buni son o'qida tasvirlaydigan bo'lsak, agar tushunmayotganlar bo'lsa, masalan, mana bu yerda 0 degan raqam bor. Natural sonlar mana yerdan boshlanadi. Eslab qo'yinglar mana. Tushundingmi? Mana biz sanaydigan sonlar, sanog'imizdagi sonlar va hokazo ketadi. Butun sonlarchi desa, hamma shu tarafdagi sonlarni olasan deydi. Buni qarama-qarshisini ham hammasini olasan deydi. Tushundingmi? Mana buni hammasini olasan, buni ham hammasini olasan, hamda nimani olasan deyapti? O'rtadagini ham o deyapti. Demak, mana shu yerdagi e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, butun sonlar mana shu yerdagi hamma sonlar hisoblanar ekan. Tushundingmi? Mana hamma sonlar hisoblansa mana shunaqa chiziladi. Tushundingmi? Natural sonlar qanaqa bo'ladi desa, natural sonlarni o'zi bo'lsa bunday qilib chizib qo'yiladi. Tushundingmi yo'qmi? Bu nimani bildiradi desa, mana shu tarafdagi son deganda murakkab o'ylab olmanglar. Tushundingmi? Endi keyingi o'rganadigan narsamiz bizda kasrlar degan mavzuyimizga oid ratsional sonlar bor bizda. Natural sonni bildik. Sanoqda ishlatiladigan son bo'ldi. 1 dan cheksizgacha bo'lgan son deysizlar. Keyingisi butun sonni bildik. Hamma natural son, unga qarama-qarshi son hamda 0 kiradi yoki bo'lmasa minus cheksizdan plus cheksizgacha bo'lgan sonlar deysizlar. Eshityapsizlarmi o'zi? Yaxshi. Endi keyingi o'rganadigan narsamiz ichida qism ham bo'lib qolishi mumkinmi? Qismli bo'lib qolishi mumkin. Har doim ham butun bo'lmaydi, har doim ham natural bo'lmaydi. O'shaning uchun o'rtada o'rganadigan narsamiz bizda ratsional sonlar.
Ratsional sonlar qanday sonlar desa, yaxshilab e'tibor berib turasizlar. Xo'p. M taqsim n ko'rinishida bo'lgan M taqsim n ko'rinishda, ya'ni qanaqa ko'rinish bu? Mana yozib qo'yibman, kasr ko'rinishda. M taqsim n ko'rinishida bo'lgan M taqsim n ko'rinishda bo'lgan, mana bu M ga e'tibor beringlar. M ga ixtiyoriy ratsional son olish mumkin. Ya'ni ratsional demaymiz. Tushunmayapman. Ixtiyoriy natural son olish mumkin. Tushundingmi? Mana bu tegishli degan ma'noni bildiradi. Ixtiyoriy deb ketaveringlar agar adashib qolsalang. Tegishli. M xohlagan natural son olsalaring bo'ladi deyapti. Yoki xohlagan butun son olsalaring ham bo'ladi. Ya'ni tepaga xohlagan sonni qo'ysalaring bo'ladi. Tushundingmi? Natural demaylik, butun deylik. Butun belgisi mana bunaqa yoziladi. Z. Tushundingmi? Ixtiyoriy butun son deylik, ya'ni barcha plyusli sonlar yozsa bo'ladi suratga. Barcha minusli sonlarni ham yozsa bo'ladi. O'rtada nima bor? Uni ham yozsa bo'ladi suratga. Mahrajchi desa, kasr demak M taqsim n ko'rinishda bo'lgan M ixtiyoriy butun son, n esa teng emas 0. Ko'rinishiga ega bo'lishi zarur. Ya'ni bu bilan nima demoqchi? Suratga xohlagan soningni yoz. Kasr misollarni ko'rsalaring, suratga xohlagan sonlarni yozinglar. Mahrajga xohlagan sonlarni yozinglar, faqat 0 yozmanglar degan. Yetib-bordim? Qanday? Tushundingmi? Baxriddin, sen ham tushuning. Demak, kasr son yozib ber menga desam, xohlagan sonlarni yozinglar tepaga. Masalan, 5 denglar. Menga misol yozaylik, masalan, suratiga 5 yozishim mumkin. Mahrajga ham xohlaganini yoz deb, masalan 7 yozishim mumkin. Bo'ldi, mana shu kasr hisoblanadi. Tushundingmi? Suratga masalan xohlagan son -99 yozishim mumkin. Mahrajga masalan 8888 yozishim mumkin. Muhim emas nechiligi. Kasr son bo'la oladimi desa, ha, bo'la oladi. Suratga masalan 9 yozishim mumkin. Mahrajga masalan 0 yozishim mumkin. Bu kasr bo'la oladimi? Nima uchun? 0 bo'lishi mumkin emas degan shartni beryapmiz unga. Xohlaganingni yoz, faqat 0 yozma. Agar shunday ham ustidan kulgandek qilib 0 yozib qo'ysang, bu kasr son bo'la olmaydi. Tushundingmi? Nima demoqchi bo'lganimni tushunlang? Yaxshi. Lekin suratga 0 yozsa qanaqa bo'ladi desa, masalan, bo'ldi. 0 taqsim necha? 2. Bu kasr bo'la oladimi? Ha, bo'la oladi. Buni javobi 0 chiqadi. Masalan, qaranglar. Hech narsani 2 kishiga bo'lib bersak, nechtadan beramiz? Hech narsadan beramiz-da, mantiq o'ylab qarasa. Lekin biror bir narsani hech narsaga aylantirib bo'lmaydi-da. Ya'ni u ko'rinmas zarraga aylantirish kerak degan ma'no bor-da, tayda cheksiz bo'lib ketib qoladi. Bitta dona tarozni 0 ga aylantirish uchun, ya'ni umuman ko'rinmaydigan darajada kichkinaga aylantirdik desak, masalan, u cheksiz bo'lib ketib qoladi. Shuning uchun buni hozircha miyalarga og'irlik qilmaslik uchun mavjud emas deb ketamiz, bo'ldi. Tushunarlimi? Yaxshi. Mana shunaqa ko'rinish mavjud emas, bunaqa ko'rinish mavjud 0 ga teng bo'ladi. Tushundingmi? Yaxshi. Xo'p, o'rganadigan narsamiz shu. Endi kasrlar degan mavzuni boshlaymiz. Kasrlar mana shu ratsional sonlar kasrlar bilan bir xil narsa. Tushundingmi? Ratsional sonlar nima desam, kasr sonlar desalangan bo'ladi. Natural sonlar nima desam, sanoqda ishlatadigan sonlarimiz deysizlar. Butun sonlar nima desam, o'sha sanoqda ishlatadigan sonlarimiz, qarama-qarshi sonlar hamda 0 kiradi. Yaxshilab qarab tur, to'ldiraman. Ratsional sonlarimiz nima desa, kasr sonlar deb qo'ysalangan bo'ladi. Yana ham chuqurroq tushuntirib ber desam, keyin aytasizlar. M taqsim n ko'rinishda bo'lgan, M xohlagan butun son qo'y, faqat n ga 0 qo'yib qo'yma desalaring bo'ldi. Shu ta'rif bo'ladi. Yetib bordimi? Savol yo'qmi? Yaxshi. Savol yo'q bo'lsa, endi kitobdan boshlaymiz. Uzmiya degan kitobimizda ishlaymiz. Xo'p. Birinchi A tipdagi misollarni ko'rib chiqamiz. Xo'p, A tipdagi misollar ko'rib chiqishdan oldin bizda yana kasr haqida o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar bor ekan. Masalan, birinchisi, to'g'ri kasr nima? Yozib qo'yamiz menga. Xo'p, to'g'ri kasr. Bu mavzuni oldin ham o'tganlaring uchun ko'p to'xtalmayapman. Deyarli hamma bilan faqat kamchilik to'g'rilaymiz. Tushundingmi? To'g'ri kasr nima desa, M taqsim n ko'rinishda bo'lgan M
kichkina n dan bo'lgan vaziyatda to'g'ri kasr bo'ladi. Tushundingmi? Ya'ni m bundan kichkina bo'lishi kerak. Ya'ni mahraj bundan katta bo'lishi kerak degan. Kim tushunmadi? Tushundingmi? Mahraj katta bo'lsa, surat kichkina bo'lsa, bo'ldi, bu to'g'ri kasr. Endi keyingisi. Noto'g'ri kasr nima? Noto'g'ri kasr m taqsim n ko'rinishda bo'lgan m katta yoki teng n bo'lgan kasrlarga noto'g'ri kasr deyiladi. Ya'ni mana bu vaziyatda endi surat katta bo'lib qolishi kerak mahrajdan. Mahraj bilan surat hamma biladi-ya. Tepasi surat deyiladi, pasti mahraj deyiladi. Bo'ldi, unaqa mayda narsalarga to'xtalmang, maktabda o'rgangansizlar. Xo'p, m taqsim n ko'rinishda bo'lgan m katta yoki teng bo'lib qolsa ham noto'g'ri kasr bo'laveradi. Tushundingmi? Teng bo'lganda, masalan 5 taqsim 5 bo'lib qolsa, 5 ni 5 ga bo'lsak, bir bo'ldi, bitta butun son chiqib kelaveradi. Tushundingmi? Yaxshi. Keyin yana bitta qoida bilsalaring ham eslatma qilib qo'yaman, kasr chizig'i bo'lishni bildiradi. Tushundingmi? Ba'zi vaziyatda bo'lish deb yozib ketsak bo'ladi. Ba'zi bo'lishlarni kasr qilib ketib qolsak ham bo'laveradi. Yetib bordimmi nima degan? Ana shunaqa sal aliklaring oshsa, tajribalaring oshsa shunaqa qilib ketasizlar. Xo'p, bulardan muammo yo'q. Demak, bizda to'g'ri va noto'g'ri kasrga ajrating debdi. Bitta dona misol ko'rsatib beraman. Masalan, A tipidan. Xo'p, birinchisi masalan 5 taqsim 8 deyapti. 5 taqsim 8 to'g'ri kasrmi, noto'g'ri kasrmi? To'g'ri kasr. Murodjon? To'g'ri kasr. Qaradingmi o'z misolga? Mana 5 taqsim 8 to'g'rimi, noto'g'rimi deyapti. Demak bu noto'g'ri, to'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri kasr bo'lsa mana taqib ketamiz. Tushundingmi? Yaxshi, keyingisi masalan 8 taqsim 7. Noto'g'ri kasr. Leqli. Bu noto'g'ri kasr. To'g'rimi? Ya noto'g'rimi? Noto'g'ri. Noto'g'riligi to'g'ri, to'g'rimi? Yaxshi. Keyingisiga o'tamiz. Noto'g'ri va butun noto'g'ri kasrni butun va kasr qismga ajrating. Ha. Endi keyingi o'rganadigan narsamiz yana mana yerga yozib qo'yamiz. Aralash kasr degan tushuncha ham bor bizda. Ya'ni noto'g'ri kasrni suratini mahrajga bo'lish natijasida hosil bo'ladigan ko'rinish bor. Aralash kasr. U kasrlar qanaqa bo'ladi desa, masalan, mana bu yerda qandaydir butun son bo'ladi, suratda mahrajda son bo'ladi, suratda esa mahrajdan kichkina bo'ladi. Shunga masalan 2 butun 1 taqsim 7. Farqi yo'q. Yetib bordim hammaga? Bu aralash kasr deyiladi. Tushundingmi? Yaxshi. Endi aytayapti bizga 12 taqsim 5 ta deyapti. Aralash kasr ko'rinishda yozing deyapti. B tip. Ularga tezroq o'tib ketaveramiz. Xo'p. 12 taqsim 5 ni aralash kasrga aylantiring deyapti. 12 ni 5 ga bo'lsak nechta butun bor? 2 ta butun bor. 2 ta butunni yozamiz. Nechta qoldiq qoladi? O'sha 2 ta qoldiqni suratiga yozamiz, mahrajiga mana 5 ta yozib qo'yamiz. Kim tushunmadi? Hammaga yetib bordim? Yaxshi. Endi keyingisi yana bitta o'zimizga misol yozsak, masalan 17 taqsim 3. 17 ni 3 ga bo'lsa nechta butun bor? 5 ta butun bor. Nechta qoldiq bor? 2 ta. Mana. Tushundingmi? Uncha qiyin emasmikan? Yaxshi. Tezlashtiramiz unda. Kasrlarni qisqartiring deyapti. Endi mana shu kasrlarni qisqartirishda ham ancha kamchiliklaring bo'lgan sizlarning. Xo'p. Bu S tipida. S tip deb yozib ketaveray. Kasrlarni qisqartirish. Bundan ko'proq misol ko'ramiz. Yaxshilab qarab turinglar. Birinchisi masalan 11 taqsim 33. Kasrlarni qisqartirish qanaqa bo'ladi desa, har xil usuli bor. Masalan, aytishlar mumkin, ikkalasi qaysi bir xil songa bo'linadi? 3 ga bo'linadi? 11 ga bo'linadi, 3 ga bo'linadi? 11 ga. Ha, u ikkalasi ham bir xil songa bo'linishi kerak. Necha o'sha son? Boshqa variant yo'q. Buni 11 ga bo'lsak, 1, buni 11 ga bo'lsak, 3. Mana kasr qisqartirildi. Tushundikmi, tushunmadikmi? Hamma tushundi? Yaxshi. Ya'ni 11 ta tarvuzda 33 kishi yegani bilan bitta tarvuzda 3 kishi yegani bir xil yeyiladi demoqchi. Tushundikmi? Mana teng degani barobar degani. Mana buni qiymati, mana buni qiymatiga teng degani. Yetib bordimi? Masalan, bizda shunaqa tushuncha bor. Men o'rtaga barobarni qo'yibdi, bu yoqqa xohlagan sonni yozib qo'yay. Ishlolmasa ham u xato, chunki bu tenglik bajarilishi kerak. Masalan, bitta tarvuzda 2 kishi yesa-da,
Shu ikkita tarvuzni 4 kishi yeganiga tengmi? Sizlarga savol mana. Bitta tarvuz 2 kishi yesa, ikkita tarvuz necha kishi yeydi? 4 kishi. Bitta tarvuz 2 kishi yeyapti, yarimtadan yeyapti. 4 kishi shu yarimtadan nechta tarvuz yeydi? 2 ta yeydi-da, to'g'rimi? Demak, mana barobar o'rinli bo'lyaptimi, o'rtadagi barobar? Ikkalasi tengmi? Ba'zilar bu vaziyatda 2 taqsim 4 masalan boshqacha yozib ketadi-da, o'rtaga keyin uyalmasdan barobar qo'yib ketadi. Teng bo'lmasa ham qiymat bir xil chiqishi kerak. Xuddi 11 ta tarvuzni 3 kishi yegani bilan bitta tarvuzni 3 kishi yegan bir xil. Nega desa, bitta tarvuz 3 kishi yedi, keyin ikkinchi tarvuz yana 3 kishi, yana 3 kishi tepa ham oshib boraveryapti, past ham oshib boraveryapti. Bir xil songa, to'g'rimi? Tepa bittaga oshib borsa, past har 3 taga oshib boryapti. Tushundingmi? Masalan, bunda ham tepa 2 taga oshyapti, past ham 2 taga oshyapti, to'g'rimi masalan? Yaxshi. Yoki bo'lmasam, ikkita tarvuz 4 kishi yegani bilan 4 ta tarvuz 8 kishi yegani tengmi? Teng. Bir xil narsa yozyapman. Tushunyapsizlar-a, nima demoqchi bo'lgan? Yoki bo'lmasam 10 taqsim 20 bo'lishi mumkinmi? Shunaqa bo'lishi mumkin-a? Demak, bizda mana bunaqa narsa, mana bunaqa katta sonlar bo'lganda bu maksimalizmdan qochamiz. Ya'ni qisqartirib, ixchamlab olishimiz kerak. Bizga mana bu qulay. Ertaga kasrlar qo'shish, ko'paytirish bo'lishda ham mana shu narsa qulay bo'ladi. Shuning uchun bizga mana bunaqa ko'rinishdagi misollar kelsa, suratini ham, mahrajini ham bir xil bo'linadigan songa bo'lib olamizda, ixcham ko'rinishga keltirib olamiz. Ertaga sizlarga savol berish mumkin. Masalan, 20 taqsim 40. Qisqartir deydi. Nechiga bo'linadi? 20 ga. Yo, oldinlab ketmaymiz-da, qolganlarim tushunsin. Nechiga bo'linadi? 20 ga bo'linadimi ikkalasi ham? 20 ni 20 ga bo'lsam necha? 0 emasmi? Ko'pchilik shunday qisqartiradi, 0 yozib ketadi. Unaqa qoida yo'q. Tushundingmi? 20 ni 20 ga bo'lsak 1 bo'ladi. 40 ni 20 ga bo'lsak endi ikkinchi qilinadigan xato nima desa, tepani 20 ga bo'lib, pastni 40 ga bo'ladi. Bo'ldi, tugadi shu yerda. Unaqa emas, kelishimiz kerak. Tepani ham, pastni ham bir xil songa bo'lishimiz kerak. Tushundingmi qanday? Tushundingmi? Hamma tushundi? Yaxshi. Yoki bo'lmasa, mana bunaqa ko'rinish bo'lishi mumkin, masalan, 18 taqsim 24. Nechiga bo'linadi, masalan, 18 bilan 24? 6 ga. 6 ga. To'g'rimi? Eng kattasi 6. 2 ga bo'lishimiz mumkin. Mabodo kimdir 8 bo'lmaydi. Mabodo kimdir qaranglar. Bo'lishni yaxshi bilmasa nima qiladi? 2 ga bo'linishini bilasizlarmi? Bo'linglar 2 ga mana. 18 2 ga bo'lsak. 24 2 ga bo'lsak. Yana nechiga bo'linadi? 3 ga bo'linadi, bo'lamiz 3 ga mana. Buni 3 ga bo'lsak. 3, buni 3 ga bo'lsak 4. Buni bo'lib bo'lami? Bo'lishtirish qoladi. Yetib bordimi? Yo'q, men tezroq ishlayman deydiganlar bo'lsa, 18 bilan 24 ni bo'linishi mumkin bo'lgan eng katta sonni topib oladi. Ya'ni 18 ni bo'lsak, 6 ga dedilar, 3 bo'ladi. 24 ni 6 ga bo'lsak, mana. Tushundingmi? Boshlanishiga yaxshi tushunmayotganlar mana bunaqa ko'rinishda bo'lib borishi mumkin. Keyin eslab qo'yinglar. Bo'lyapsizlarmi, o'ziga yozinglar. Bo'lib turib pastga yozib qo'ymanglar. Buni bo'lib turib tepaga yozib qo'yinglar. Kimni bo'layotgan bo'lsang, o'shanga yozib qo'y. Yetib bordimi? Savol yo'qmi? Mashhura? Yaxshi. Endi yana ham maydalab tushuntiradigan bo'lsak, nima vaziyat bo'lyapti o'zi tepada, ustiga chizib qo'yapsiz ustoz desalaring, kasrda shunaqa qoida bor. Bir xilga ko'paytiryapmanmi men hozir? Ha? Masalan, 2 ga ko'paytirdimmi? Buni 2 ga ko'paytirdim, 4 bo'ldim. Yoki bo'lmasam, buni 4 ga ko'paytirdim, 4 bo'ldi. Buni 4 ga ko'paytirdim, 8 bo'ldi. Buni 10 ga ko'paytirdim, 10 bo'ldi. Buni 10 ga ko'paytirdim, 20. Suratni ham, mahrajni ham bir xil songa ko'paytirsak, ifoda o'zgaradimi-kan? Tushunyapsanmi o'zi rostdan? Beqo'tva. Hech narsani tushungan yo'q. Tezlash. O'tkazib yubor. Endi stolib o'tirib olgan. Yaxshi, diqqatli bo'l. Xo'p, suratni ham mahrajni ham bir xil songa ko'paytiryapmizmi? Ha? Masalan, suratni 2 ga ko'paytirsam 2 bo'ldi, mahrajni 2 ga ko'paytirsam 4 bo'ldi. Shu teng dedilaring, to'g'rimi? Isbotladik, to'g'rimi? Ikkitadan tarvuz esa deb. Xuddi shunday surat bilan mahrajni bir xil songa bo'lsak bo'ladi dedim. E'tibor yaptimi? Ya'ni shu bo'lish jarayonini men shunchaki qisqartirish bilan tezlashtiryapman. Kimdir erinmagan bo'lsa, bunday bo'lib chiqsin mana. Xuddi tepani ko'paytirgandek. Mana bunday yozasizlar keyin 9 taqsim 12 deysizlar. Keyin aytasizlar, yana 3 ga bo'linadi deysizlar. 3 taqsim 4 deysizlar. Bo'ldi deysizlar. Undan ko'ra tepasiga chizib qo'ysak, tezroq ishlanadimi?
O'sha vaziyatni tezlashtirish uchun shunaqa ish qilamiz. Tushuniga? Bersaga? Yaxshi. Endi S tip ketdi. D tip kasrlarni umumiy mahrajiga keltirish. Endi mana umumiy mahrajda o'tamiz. Xo'p. Bunisiga endi ozroq diqqat qilasizlar. Umumiy mahraj. Birinchisi masalan 7 taqsim 10 va 3 taqsim 20. Endi umumiy mahraj nima degan savol tug'iladigan bo'lsa, umumiy mahraj masalan shu ikkalasini mahrajini bir xil ko'rinishga keltirishimiz kerak. Qanaqadir ish qilib. U qanaqadir ish nima desa ko'paytirish. Masalan 10 qachondir 20 bo'la oladimi? 2 ga ko'paytirsak 20 hech qachon bo'la olmaydi, to'g'rimi? 2 ga bo'lsak deysizlar, u surati bilan mahraj bir xil paytda bajarilishi kerak, bo'lmaydi. Demak, 10 ni 2 ga ko'paytirish natijasida mahrajini tenglab olishimiz mumkin. Tushundingmi? Ya'ni buni 2 ga ko'paytirsak. Keyin eslab qo'yinglar. Qoida nima deb o'rgatdim? Ko'paytirayotganda suratiga ham Ko'paytiriladi. mahrajiga ham ko'paytiriladi. Tushunyapsizmi bahridan? Yaxshi. Suratiga ham, demak, mahrajiga ham ko'paytirishimiz kerak. Demak, 7 ni 2 ga ko'paytirsak, 10 ni 2 ga ko'paytirsak, shunaqa yozsalaring to'g'ri. Lekin 7 taqsim 20 yozsalaring bo'ldi, bu xato. Tushundingmi? Chunki biz boshida kelishdik. Bir xilga ko'paytirsak, kasr o'zgarmaydi dedik, to'g'rimi? Raqamlar kattalashishi mumkin, lekin qiymat o'zgarmaydi. Tushunarli? Yaxshi. Bu vaziyatda bo'lsa, hozir biz faqat bu ikkini mana bu tepaga mahraj bergandek qilib turib, mahrajni ko'paytirib, surat qolib ketadigan bo'lsa, bo'ldi, bu kasr o'zgaradi. Yetib bordimi? Yaxshi. Endi 3 taqsim 20. Mana mahraj bir xil bo'ldi. Nega mahraj bir xil bo'lishi kerak desa, qo'shishda mahraj bir xil bo'lishi kerak. Hozir unga ham kelamiz. Xo'p. Birinchisi ketdi. Tartibdan 5-chisini ko'raylikchi. Mahraj keltirishlar ko'proq ko'raylik. 9 taqsim 22 va 1 taqsim 2. Nima fikr berasizlar? Qanday? Umumiy mahraj necha bo'ladi? Umumiy mahraj ikkalasi 22 bo'ladi. 22 qachondir 2 bo'ladimi? Yo'q, lekin 2 22 bo'la olam. Nechaga ko'paytirsak? O'shanaqa savol bersalaring, matematika tezroq chiqib ketasizlar. Nimaga? Qachon, qayerda mana shunaqa vaziyatlarda savol bersalaring tezroq ishlaysizlar. Masalan, 11 ga ko'paytirsam, demak 22 bo'ladi. Tamom? Bu o'zi yoziladi. 9 taqsim 22. Bu yoq kishim bo'lsa 11 taqsim 22 yoziladi. Savol bormi? Yo'q. Mabodo qo'shib qo'ying desa, keyin qo'shib qo'yaverasizlar o'rtasini. Tushundingmi? Hamma tushunyaptimi? Umumiy mahraj berish tushunyapsizmi? Yaxshi. Xo'p. Keyingisi yana bitta ko'raylikchi. 9 masalan. 5 taqsim 6, 4 taqsim 9 ekan. Qaranglar. 5 taqsim 6, 4 taqsim 9. Aha. Bu vaziyatda endi qaranglar. Bir-biriga o'xshab ketadi. Masalan, ikkalasi ham bir xil karakarada bor. Necha karada bor? 3 karada bor. Mana 5 taqsim men 6 ni boshlanishiga 2 kara 3 deb yozib tursam bo'ladimi? Tamam. Buni 4 taqsim 3 kara 3 deb yozib tursamchi? Bo'ladimi? Ikkalasida ham 3 bormi? Shu 3 borligi uchun bu 3 ni yana qaytarib berganda ma'no yo'q. Demoqchi bo'lgan, bunga 9 tadan, bunga 6 tadan bermanglar demoqchiman. Ichida bor ekan o'xshashlar. Demak, mana 2 ta 3 topib qolamiz. Mana qaranglar, bunda 2 bilan 3 bor, a? Bunda 3 bilan 3 bor. Demak, bittadan 3 bormi? Mana bu ikkinchi 3 bormi bunda? Shunga 3 ta beramiz. Bu 2 bormi bunda? Yo'q. Mana shunga 2 ta beramiz. Kim tushundi? Tushunmadingmi? Tushunmadingmi? Xo'p. Tushunmagan bo'lsangiz. Ha, o'shangami? 2 kere 3 gami? Xo'p, mana 6 ni men 2 kere 3 deb oldim. Mana bu 9 ni 3 kere 3 deb oldim. Keyin qarasam ikkalasida ham 3 bor ekan. Bu 2 kere 3 ekan, bu 3 kere 3 ekan. Mana bu 2 ta 3 ni bir-biriga bergandan foyda yo'q ekan. Shuning uchun mana bu qolganlarni beryapman. Masalan, bunda 3 bor, bunda ham bor. Lekin ikkinchi 3 bunda yo'q. Shuning uchun bunga berdim. Bu 2 bunda yo'q, bunga berdim.
Sal bo'lsa ham tushundingizmi? Yaxshi, hozir yana bitta ikkita ko'ramiz. Xo'p, buni bunga ko'paytirsak 15. Mana 2 kere 3 nechi? Shu 3 deb mahrajga ko'paytirsak? Hozir tushundikmi yo'qmi shu joyini? Tushundik-a? Yaxshi, 18 qayerdan kelgan? Endi 2 kere 4 3 kere 3 bu mahrajga ham ko'payadi, to'g'rimi? Mana 18 bo'ldi. Keyin qo'shing desa qo'shasizlar, ayiring desa ayirasizlar. Hozir yana qarab turing, yana bitta ikkita ko'ramiz. Xo'p, 9 ketdi. Masalan 11. Uch taqsim 20 va 2 taqsim 15. 20 bilan 15 necha karada bor? Mashhura? Jim turinglar qolganlar. 20 bilan 15 necha karada bor? 4 karada? Ikkalasi ham bormi 4 karada? Necha karada bor ikkalasi ham? 5 karada. 3 karada ham. Voy, Bahriddin aka, 3 karada yo'q. 20 yo'q-ku. Ikkalasi ham bir vaqtda necha karada bor ekan? Tamam. Yozamiz demak, mahrajni qaranglar. 3 taqsim, mana 5 kere nechi? 4. Buchi? 5 kere? Shu 5 ni berganda foyda yo'q ekanda. Mana yo'g'ini beraylik bunga. Ha? Bu yo'g'ini bunga beramiz. Keyin aytinglarda 3 bor-ku suratda denglarda. Keyin umumiy mahraj berilayotgan hech qachon suratga qaramaysizlar. Suratga umuman e'tibor bermanglar, nechi bo'lsa ham. Faqat mahrajga qaranglar. Bo'ptimi? Mana qaranglar. Ikkalasida ham 5 bormi? Mana bu 3 ni bunga beraman. Bu 4 ni bunga beraman. Shunda menga o'xshagan, bunda ham qanaqadir nechidir, lekin bir xil son bo'ladi. Umumiy mahrajga keltirish degan mahraj bir xil bo'lsin degan. O'shanda yaxshi tushunib olamiz nimaligini. Do'stga qaraymiz. Do'stga qaraymiz, xayol surmanglar. Xo'p, 3 kere 3 9. 3 kere 20 60 bo'ladi. mana 60. 4 kere 2 4 kere 15 bu ham 60. Mahraj bir xil bo'ldimi? O'zi bizga shu kerak edi-da. Tushundikmi ozgina bo'lsa ham? Yaxshi, yana qarab turavering, bitta ko'ramiz. Xo'p. Masalan 14. o'n 13 taqsim 45 va 1 taqsim 90 deyapti. 45 qachondir 90 bo'la oladimi? Endi sal shu joyda pishiqroq bo'lasizlar-da. Mana unaqa bo'la olsa, bo'ladi deb ketinglar. Mabodo bir-biriga o'xshamaydi-ku, bo'lmaydi-yu. Ichida karakarasini topib olasizlar. Yetib bordim nima demoqchi bo'lgan? Lekin bu 45 qachondir 90 bo'ladi. Nechaga ko'paytirsak? 2. Tamam. Ikkitadan beraveramiz. Buni 2 ga ko'paytirsak 26, buni 2 ga ko'paytirsak 90. Mana 1 taqsim 90 bo'ldi. Savol bor? Yo'q-a? Yaxshi. Endi keyingisi 19. To'qqiz taqsim 100. 7 taqsim 25. Savol. Bo'la oladimi? Birinchi beradigan savolimiz. Bir-biriga o'xshagan bo'la oladimi? Bo'la oladi. Xo'p, jim turinglar. Bahriddin qaysi biri qaysiga o'xshagan bo'la oladi? 25 100 ga o'xshaydi. Nechiga ko'paytirsak? Ha, malades. Demak 25 ga nechtadan beraveramiz? 4 tadan. Tamam, buni o'zini yozamiz. 4 taqsim 100, 9 taqsim 100. Bu 28 taqsim. Kim tushunmadi hozir shuni? Mashhura tushundikmi yo'qmi? Suratini ham, mahrajini ham bir xil songa ko'paytiring, mana bo'ldi. Bu tenglik bajarildi. Yetib bordi hammaga. Yaxshi. Endi keyingisi. Xo'p, yana bitta ko'raylik shundan 20-sini. Shu bilan keyingi tipga o'tamiz. 19 taqsim 80 va 13 taqsim 16. Birinchi beradigan savolimiz bir-biriga o'xshagan bo'la oladimi? 16 80 ga o'xshagan bo'la oladimi? Bo'la olsa nechiga? 5 ga ko'paytirsak, to'g'rimi? 16 kere 5? Tamam, demak bunga 5 tadan berib olishimiz kerak ekan. Shuni aytmoqchi bo'lyapti bu yerda. Demak, buni o'zida yozib olamiz. 19 taqsim 80 bu bo'lsa 65 taqsim
80. Bahrindaga 80 bo'ladi. Ko'paytirmaymiz mahrajiga. Tushundingmi? Yaxshi. Demak, D tipi tugadi. Endi keyingi tip xuddi shunaqa kasrlarni endi qo'shishni o'rganamiz. Hozir faqat mahraj berishni o'rgandik. Tushundingmi? Keyingisi E tip. Xo'p. Endi qaranglar, shu bitta lirik chekinish qilamiz. Sizlar bilan kasrda nimaga kerakligini tushuntirib ketay. Kichkinaliglaringda 4-sinfmi, 5-sinfmi bo'lgan paytlaring kitobda kasrlar mavzusida bunday dumaloqcha narsani bunday bo'lib turib tushuntirgan sizlarga. Eslanglar. Ha? Nimagaligini o'shanda tushunmagansizlar. Nega bunaqa rasm beryapti o'zi? Nimani xohlayapti bu mendan? Tinch qo'ysa bo'lmaydimi? BMW rasmini chizib qo'ymasdan deb o'ylagan bo'lsalar kerak. Ha, Mercedes-kimi? BMW niki boshqacha bo'ladi-ya. Ana ko'rding? O'shanda ham e'tibor bermagan ekanman. Xo'p, masalan aytadi. Mana. Buni bo'yalgan. Kasr nimaga kerakligini bilib olaylik. Xo'pmi? Mana. Xo'p. Bu nechtadan nechta qismi bo'yalyapti hozir? 3dan 1 bo'yalyapti, to'g'rimi? Men bitta stol beringlar. O'tirib tushuntiraman. Olyaptimi o'zi? Yaxshi. Yangilik kiritamizmi? Xo'p. Demak, bizda bo'yalayotgan qism birinchisida nechidan necha ekan? 1, 2, 3 ta bo'lakdan nechtasi bo'yalyapti? 3 tadan bitta bo'yaladi. Ikkinchisida 1, 2, 3 ta bo'lakdan 3 tadan 2 ta bo'yalyapti, to'g'rimi? Ikkitasini qo'shsak nima bo'ladi? Qaranglar, bitta, 2 ta, 3 ta bo'ladi. 3 tadan nechta? 3 ta. Hozir shu 3 tadan 3 ta chiqish kerak, to'g'rimi? O'rtaga qo'shuvni qo'yadigan bo'lsam, demak, mahrajlari bir xil bo'lsa, bitta 3 ta yozib qo'yib, tepaga 1 qo'shilgan 2 desam bo'ldim. Nega desa, bo'laklar soni bor-ku, hajmi, o'lchovi bir xil. Tushundingmi? Ya'ni mana bu o'lchov bitta aylanani 3dan 1, bunda ham, bunda ham. O'lchov to'g'ri kelyaptimi? Masalan, pulni almashtirmoqchi bo'lsalar, so'mga so'mda qo'shasizlar, so'mdan so'mda ayirasizlar, to'g'rimi? So'mdan dollarda ayirib olmaysizlar. 100 so'mdan 1 dollarda ayirib deya olmaysizlar-ki. Nargi o'lchovga o'tib olish kerak unda. Xuddi shunday mana bu vaziyatda ham ikkalasi ham boyagina bir xil bo'laklardagi qismlar bo'ladigan bo'lsa, qo'shib olsak bo'lar ekan. Tushundingmi? Yetib bordimi? Endi bizga boshqacha kelib qoladi. Xo'p. Qaranglar qanaqa vaziyat bo'ladi. Masalan aytadi. Bunisi. Mana bunaqa. Bunisi mana bunaqa bo'lishi mumkin. Masalan, bu bo'ladi. Bitta. Ha, bor ana ikkita. Bu masalan bitta, ikkita, 3 ta bo'lishi mumkin. Endi hozir mana bu 4 tadan nechta bo'lak bo'yaldi? 2 ta. Hozir yozib qo'yamiz mana. 2 taqsim 4 ekan. Buchi 8 tadan nechta bo'yaldi? Hozir shuni qo'shib bo'ladimi? Qo'shib bo'lmaydi. Nega desa, bo'lingan bo'laklar bunda katta, bunda kichkina bo'lib qoladi. Ha? Sizlar hech kimni alda olmaysizlar. Bitta nonni 4 ga bo'lib, 2 ta bo'lagini olib turib, bitta nonni 8 ga bo'lib, 3 ta bo'lagini olib turib, 3 katta bo'ladi deb alda olmaysizlar. Shunga raqam ketmayapti bu yerda, qismda gap ketyapti. E'tibor beryaptimi? Mana shu kasr butun o'rgangan shu narsalarimizda eng kichkina elementar qoidasi mana. Mana shuni yaxshi tushunib, mahraj bermasa qo'shib bo'lmasligini bilganlaringdan keyin mahraj berishni boshlaysiz. O'zi yuraverasizlar, o'zlaringni aldab, suratga suratni qo'shib yuborasizlar, mahrajga mahraj qo'shib yuborasizlar. Tushundingmi, tushunmadikmi? Yetib boryaptimi hammaga? Shuning uchun mahraj bir xil bo'lishi kerak. Ya'ni men buni endi nima qilaman? 8 ga o'xshatib olishim kerak. Bu necha ko'paytirishim kerak? Demak, kasrda 2 ga
Yana bo'lishim kerak-da, mana bitta ikkita. 8 ta bo'lak bo'ldimi? Bu 8 tadan nechtasi bo'yalgan endi? Ha, suratini ham, mahrajini ham 2 ga ko'paytirsam nima bo'ladi? 4 taqsim nima bo'ladi? Bir xil bo'ldimi yo'q? Yetib bordimi qanaqa o'lchovga kelayotganimiz? Ha? O'sha tushunmagan narsalar mana shu. Hali ham tushunmay o'tirganlar bo'lsa, bilmadim men ularga nima deyish kerak. Tushundingmi? Mana qarang. 2 taqsim 4 edi dastlab. Keyin shartda 8 ta bo'lakka bo'lsak, 8 tadan nechtasi bo'yalgan turibdi hali? Men bo'yoqni ko'paytirdimmi? Qo'lim bilan ko'paytirdimmi? Yo'q. Demoqchi bo'lgan, boya javob o'zgarmaydi dedim-ku. Ash o'zgarmaydi degan joyim shu. Xohlasalaring buni 16 taqsim 8 qilishlaring mumkinmi? Masalan, bunaqa qilib. Mana. Yetib boryaptimi? Men nimani ko'paytiryapman? Faqat mana bu bo'lakchalar sonini ko'paytiryapman. Qora dog'ni ko'paytiryapmanmi? Yo'q, u o'zida turibdi. Yetib boryaptimi? Men suratga teginmayapman demoqchiman-da. Tushunyapsizlarmi? Suratga teginmayapman, lekin mahrajni kattalashtirmoqchi bo'lsam, surat o'z-o'zidan kattalashib ketadi, ya'ni ko'payib ketadi bo'laklar soni deyapman. Tushundingmi? Yetib boryaptimi? Kasr nima o'zi? Mohiyatini tushuninglar. Endi bunisiga o'tadigan bo'lsak, 8 tadan 3 ta edi. Endi buni hozir qaytarishimiz kerak boya joyiga. Endi buni o'chiramiz, boshqadan chizamiz. 4 dan 2 ni. Muhimi tushundingmi shu joyni? Yaxshi. Mabodo xayol surib tushunmay o'tirganlar bo'lsa, videodan yana qayta ko'rsin. Xayolni boshqara olmaydiganlar bo'lsa. 4 tadan nechta bo'yalgan edi? 2 ta bo'yalgan edi. Keyin men uni 8 ta qismga ajratmoqchi bo'ldimda, yana nima qildim? 2 ga ko'paytirish degani, mana 2 taga o'zi bitta narsani bitta o'rtasidan bo'lsang 2 ga ko'payar. O'sha narsani aytayapman-da. Tushundingmi? Uni yana bitta bo'lsang 4 bo'ladi. Uni yana bitta bo'lsang 8 bo'ladi. Ya'ni bitta bo'lish deganda birdan hamma taraf bo'lish nazarda tutilyapti-da. Yaxshi. Demak, bu nima bo'lib qolar ekan? 4 taqsim 8. Endi bir xil bo'ldim. Xayol surmayman, Murodjon, faqat xayol surib o'tiribsan. Bir xil bo'ldimi? O'lchovlar bir xil bo'lgandan keyin buni qo'sha olamiz. Yetib bordimi? Kichkinaliklaringda o'yin o'ynagansizlar, masalan, bo'laklar bir xil narsalar op-opde aylanacha hosil qilgandirsizlar, balkim nima bo'lgan bo'lsa. Masalan, yoki uyga mehmon kelganimda o'zlaringcha qolib ketgan nonlarni bo'lak-bo'lak qilib bitta non bo'larmikan, yo'qmikan deb misol uchun qiziqqan bo'lishlari mumkin-da. Qaysidir joyi neto bo'lib qoladi-da shu nonlarda. Qiyshiq non bo'lib qoladi. Nega unaqa bo'ladi desa, mana bu tagidagi o'lchovlar har xil bo'lganda, kimdir o'rtasidan bo'lib uzatib yuborgan bo'lishi mumkin. Kimdir bir 28 ta bo'lakka bo'lgan, kimdir bir 4 marta bo'lgan bo'lsa, boyagi joyi to'g'ri kelmay qoladi. Aslaga o'xshagan, Bahriddinga o'xshagan bolachilar bitta tishlab ketgan bo'lsa, o'rtasi yo'q bo'lib qolishi mumkin. Tushunyapsizmi? Masalan, kasrda nonda tushunadigan bo'lsak, endi bularni tagidagi bo'lakchalari qiymati bir xil bo'ldi-ku, to'g'rimi? Endi qo'shsak bo'ladi. Qo'shsak nechi bo'ladi? 7 ta. Ha. Asli o'zi sodda narsa-da, tushunyapsizlarmi? Endi har safar ustoz shu mana bilan tushunishimiz kerakmi desa, yo'q. Sizlar eng sodda ko'rinishda nimani ishlatganlaringizni bilib olinglar. Zaynob bilan tushunyapsanmi nima deyotgan? Eng sodda ko'rinishda bilib olsalaring, keyin 90 kelami, 100 kelami, bitta miyada o'ylab qo'y bo'ldi. Tushundingmi? Bitta miyada o'ylasa, demak 90 ta bo'lar ekan. Ustoz u 90 ga bo'lguncha 90 deb yozgani ma'qul ekan deb qo'yasizlar. Matematika murakkablashdim, demak u yerda usul bor. Aytganman sizlarga. Matematika hech qachon murakkab bo'lmaydi. Faqat usulni bilmaganimiz uchun murakkab bo'ladi. Ya'ni men sizlarga mana uni o'rgatsam-da, har safar shunday ishlaysizlar desam, bo'ldi, butun umrlaring matematika bilan o'tib ketib qoladi. Nega desa, bitta 90 dan 26 degan narsa bor. Bitta aylana chizasizlar, bittadan aylana. 90 ta bo'lakka nima bo'lasizlar-da, keyin uni 26 tasini bo'yaysizlar. Keyin ikkinchi aylanani chizasizlar. 90 ta bo'lakka bo'lib bittagina bo'yaysizlarda, keyin sanab chiqasizlar. Narada 26 ta ekan, bu yoqda nechta? Bitta jami? 27. Undan ko'ra bir xil ekan, qo'shib qo'y. Tushundikmi nimani tushuntiryapman? Kim tushunmadi? Ammo tushundingmi? Mahraj berish kerak, zarurligini bilib oling. Xuddi maktabda o'qishlaring kerak-ku. Zarur narsa. Xuddi shunga o'xshagan narsa. Beysdagi tushundingizmi? Kasrda ham mohiyatini. Tamom. Siz yaxshilab tushunmasangiz, keyingi ikkalamiz qiynalib qolamiz. Xo'p. Demak, bir xil bo'lsa nima qilar ekanmiz? Qandiyor? Bir xil bo'lsa nima qilar ekanmiz mahraj? Qo'shing desa, shunchaki suratni qo'shib qo'yamiz. Har xil bo'lsa nima qilamiz?
Tamam, bo'ldi, sodda. Har xilmi? Qivoda kerak bo'lsa. Bir xilmi bo'ldi, tayyor ekan, qo'shasan. Yetib bordim Murodjon, tushunmayapsanmi? Tamam. Tushungan bo'lsa ko'ramiz. Masalan, 2 taqsim 5 qo'shilgan 3 taqsim 5. Mahraj bir xilmi? Nima qilamiz surat? Shunchaki qo'shsak bo'ldi. 5 taqsim 5 mi? Bu degani 5 ta bo'lakdan 5 ga bo'lingan nondan 5 alasi ham bor desa, bitta butun non ekan desak bo'ladimi? Demak, voy sindirilgan nonlar hech kim yemadi, qaytarib bitta butun qilib qo'ydik. Tushundik-a? Yaxshi, demak bu Murodjon tushunyapsanmi o'zi? Bu kasr chizig'i nimani bildiradi? Ha, malades, zo'r. Xo'p, keyingisi. Masalan, 4-inchisi. 7 taqsim 25 qo'shilgan 13 taqsim 25. Mahraj bir xilmi? Nima qilamiz? Tamam. Qo'shsak 20 taqsim 25. Endi sizlarga savol. Ha, rahmat. Shuni qisqartirib qo'ysak ham bo'ladimi? Faqat sizlardan iltimos, bitta gapni ushlab olib, hamma joyga ishlatavermanglar. Qisqartirsa bo'ladi desa, mana endi bir narsalarni qisqartirib tashlamang. Qachonki javob chiqsa va u javobning surati va mahraji bir xil songa bo'linsa, qisqartirsak bo'ladi. Yetib bordim? Bu ham nechiga bo'linadi? 5 ga bo'linadi. Buni 5 ga bo'lsak. Buni 5 ga bo'lsak? Endi shuni tushuntirib beraymi nimaligini? Nega bunaqa vaziyat bo'lyapti? Qaranglar. Yana aylanaga qilishimiz kerak. Sizlarga 20 taqsim 25 emas, masalan, 3 taqsim 6 ni tushuntirib beray. Ikkalasi ham nechiga bo'linadi? Bu 1 bo'ladi, bu 2 bo'ladi. Yozmishda ham shunaqa xato qilgansizlar. 6 ni 3 ga bo'lib 3 yozib qo'ygansizlar. Xo'p, demak 6 tadan 6 tani bunaqa chizamiz endi. Sal boshqacharoq bo'ladi mana. 6 ta bo'ldim. 6 tadan nechtasi bo'yalgan? 1 2 3. O'z mantiq olib qarasa, teng yarim ekan. Ha, shu ikkita bo'lakdan bittasimikan? O'sha mana bu ikkalasini bo'lish degani nima nazarda tutilyapti desam, bo'yalgan sohani olamiz, deb qarasak, teng yarim bu taraf bo'yalgan ekan o'zi. Tushundikmi? Demak, 2 dan 1 desak ham bo'ladimikan buni? Nimani ishlatganlaringni tushunyapsizlarmi? Demak, mana bu ham bo'lganki, bitta aylanani 25 ta bo'lakka ajratgan, shundan 20 tasi bo'yalgan. Qandiyor? Tushundingmi? Shuni biz 5 ta bo'lakdan 4 tasi bo'yalgan deb mana bunaqa minimal ko'rinishga olib kelsak bo'ladi. E'tiborda har doim sonni kichraytirib qo'yinglar, agar iloji bo'lsa. Bo'lmasa turaversin. Tushundikmi? Yana suratni xohlagan songa, mahrajni xohlagan songa bo'lish yo'q. Shuncha gapdan keyin ham bo'lsalang endi bilmadim, nima deyish kerak sizlarga. Boshqa tilda gapirish kerakmi? Xo'p, qaranglar. Keyingisi, 7-inchisi. 5 taqsim 28 qo'shilgan 3 taqsim 70. Bir xilmi? Yo'q. Nima qilamiz? Xo'p, kimga nechtadan? 2 tadan 5 tadan. 28 ga 5 tadan. Ha. Demak, qaranglar, 28 qachondir 70 bo'la oladimi? Bo'la olmaydi. Lekin nimadir bir o'xshash joyi bor-a? 280 bo'lish kerak. 280 bo'lish kerak, to'g'rimi? Masalan. Lekin qarasa 140 ham bo'lib qolishi mumkin. To'g'rimi? Kichkinarog'ini olamizmi? Ya'ni bu 140 bo'lishini nechaga ko'paytiramiz? 2 ga. 2 ga ko'paytiramiz. Buni 5 ga. 5 ga ko'paytiramiz. Tushundikmi? Kim tushunmay qoldi? Agar mabodo tushunmayotganlar bo'lsa, buni ham mana bunaqa qaniydi? 2 ga ajratib yozdik-ku. Mana bunaqa ko'rinishda yozib bering desang, 28 bo'lgan 2 kara 14. 70 bo'lgan 5 kara 14. Shu 5 ni bunga, bu 2 ni bunga beryapman. Yetib bordimi? Tushundik-a? Murodjon, tushundikmi? Malades. Xo'p, 5 kara 5 25. Buni menimcha maktabga borishdan oldin ham yodlagansizlar. Qo'shuv 3 kara 2 6. taqsim. Endi 140 deb bo'ldi-ku. 140 yozamiz endi. Qo'shsak nechi bo'ladi? Bu qisqaradimi? Yo'q, bo'ldi, shtirish qoladi. Tushundik-a? Yana qisqartirib qo'ymanglar. 30 bo'lganda qisqarardi-ya. Shuni 0 dan qisqartirib qo'yamiz. 3 taqsim 14 bo'lar ekan. E'tiborda endi 3 taligini ko'raylik mana shu yerga.
Xo'p. 2 taqsim 101, 1 taqsim 101, 3 taqsim 101 ekan. Bir xilmi? Bitta aylanacha bor ekan. 100 bitta qismga ajratilgan, ikkitasi bo'lingan, bittasi bo'lingan, uchtasi bo'lingan. Nechta bo'ladi jam? Tamam. 6 taqsim 101. Tushundiga? Hamma tushundimi? Mashhur tushundingmi? Yaxshi. Bir xil makhraj bo'lsa demak, shunaqa qilib qo'ysak bo'ldi. Hop, bu yoqda ham bor ekan hali. 15 ni ko'ramiz. 15-misol. 7 taqsim 36 qo'shilgan 1 taqsim 6. Bezdaga nechtadan? Va kimga? Kimga nechtadan? Mana so'ra. 36 ga 6 tadan beraman, to'g'rimi? Bungacha 2 tadan, keyin nechi bo'ladi bu? Nima bo'lyapti? Agar 2 ni 3, 6 ni 2 ga 3. Yo'q, umumiy makhraj mana bu. Mana bunga o'xshab ishlaylik, masalan. 6, 36 ga 6. Masalan, buni. 6 ga 6 da. Mana qarang, mana topdim. Mana bu 45 qachon 90 bo'ladi? 2 ga 6. Endi savol beringlar. 6. Qaysi biri? 6 ga 6. Tushundikmi? 6 ga. Buni maydalab olmanglar-da. Maydalab olsang, bu 6 karada bor-ku ikkalasi ham. Tushundikmi? Borligi uchun. Endi sal pishoqroq bo'lasizlar-da, qaysi joyda nimani qo'llashni ozgina o'rganib ketasizlar. Bu yoki shim 7 taqsim 36 ligicha qoladi. Bu 6 kara 1 6, 6 kara 6 bir xil qilib oldikmi? 13 taqsim. Tamam. Ikkalasini qo'shsak 13 taqsim. Qisqaradimi bu? Ha. Nechiga? Ha. Mana ko'rdingmi? Boya birovning ustidan kulgan eding, o'zing mana shu ahvolga tushding. Mana. Qisqaradimi shu? Ha, qisqarmaydi. O'ylamada. Keyingisi. Xo'sh. 20-chisi. 1 taqsim 11 qo'shilgan. Sana 3 taqsim 22. Mashhura? Necha bersak bo'ladi umumiy makhraj? Necha bo'ladi? 1 ga 2 tadan. Aha. 10 ga 1 tadan. Zo'r. Chunki 22 bo'lar ekan ikkalasi. Hamma tushundi-ya? Zo'r. 2 kara 1. 2 taqsim 22 qo'shilgan. 3 taqsim 22 barobar 5 taqsim 20. 5 taqsim 22 qayerdan kelgan hamma tushundi? 2 ga 3 qo'shsak bo'ldi. Bir xil qo'ygandan keyin qo'shib olamiz suratini dedik, to'g'rimi? Yaxshi. Qani 27-sini ko'raylik, bo'ladi shu bilan. 27-si 4 taqsim 63 65 ekan. 4 taqsim 65 qo'shilgan 8 taqsim 13. Necha beramiz makhraj? Beyuz aka? 5. 5 beramiz, malades, to'g'ri. Mana bunga 5 tadan bersak, mana bu ikkalasi bir xil bo'ladi. Buni yozamiz. 4 taqsim 63 qo'shilgan 40 taqsim 63 devordimi? 65. Ikkalasini qo'shsak? Qisqaradimi ikkalasi? Qisqarmaydi hech qanaqa songa. Qisqarmasa shu qolaversin. Qisqarsa mana bunga o'xshab qisqartirib qo'yinglar, bo'ptimi? Mana bunday qilasizlar-da, qisqartirib qo'yasizlar. Tushundiga? Yozinglar endi o'zgadan. Tezlashinglar.